Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning aziz muxlislar. Videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun iltimos, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Hozir sizlarga taqdim etayotgan videorolikdagi insonning hayot yo'lini eshitib taajjubda qoldim. Nahot shunday insonlarni yer ko'targaniga, qiyomat o'z eshiklarini ochmaganiga hayratlanasan kishi. Keling, azizlarim, o'shal qizni tilidan so'zlab berayin. Bu voqea kimlar uchundir ibrat bo'lsa, shod bo'lar edim. Men oddiygina oilada ikkinchi farzand bo'lib dunyoga keldim, deb boshladi qiz. Onam oddiygina o'qituvchi, dadam o'sha maktabda zavxoz edi. Ota-onam bir amallab olti bolasini qora qozonni qaynatib ochdan o'ldirmasdi. O'zlarini savdoga urishsa bo'lardi. Ikkisi ham namozxon bo'lganlari uchunmi, sabr qanoatli edilar. Hamma ne'mat Allohning ixtiyori bilan berilishini, u bergan ne'matdan ko'pini ming ishlasa ham topa olmaslikni o'zlariga shior qilishgandi nazarimda. Vaqt soat millari kabi aylanib, maktabni ham tamomlabman. Ko'rimsizgina qiz bo'lganim uchunmi, hech kim menga sevgi izhor qilmagan. Yo ota-onam maktabda ishlaganlari uchun hayiqishganmi, bu yog'i menga qorong'u. Maktabni tamomlab, texnikumga o'qishga kirdim. 3 yil o'qidim. U yerda ham yigitlar nazariga tushmadim. Ammo qizlar bilan rosa qalin edim. Suhbat boshlasak, qizigandan qizirdi. Qishlog'imiz idorasiga hisobchi bo'lib kirdim. Ish kunim boshlandi. O'zim mustaqil ravishda pul ishlashni boshladim. Bir kuni ishdan kelsam, onajonim yonlariga chaqirdilar. "Nima gap, onajon?" dedim. "Senga sovchi keldi, qizim, nima deysan?" dedilar. Uyalib, "Ixtiyor o'zlaringizda", dedim. Yigit bilan to'ygacha xolamning qo'shnisini uyida 2 marta uchrashdim. Og'ir tabiatli, bosiq bola edi. O'zim sal erkaroq bo'lganim uchun ikkimiz mos tushdik deb o'yladim o'zimcha. To'y bo'ldi. Erim bilan 10 yil sevishganlardek tong otguncha suhbatlashardik. Men baxtiyor edim. Bu baxtiyor kunlarim asrlarga boradi deb xom xayolga berilibmanmi yo sevinganim Allohimga yoqmadimi? 21 kunlik kelinchakka erim: "Sen yoqmay qolding. Seni ko'rsam asabim buzilyapti", dedi to'satdan. Yoqamni ushladim. "Nahotki bir kunda o'zgarib qoldingiz? Sizga nima bo'ldi?" dedim yig'lab. "Shirin so'z bo'lsang ham xunuksan, tushundingmi? Men ko'r ekanman, kelib-kelib senga uylanamanmi?" dedi yana tish qayrab. O'sha kundan men u uchun oddiy ermak, kechasi, faqat kechasi uchun kerak bo'ladigan matohga aylandim. Qaynonam ham ko'p ish buyurishni boshladi. Balki o'g'li men unga yoqmay qolganimni aytganmi, bilmadim. Ko'richak kasali bilan og'rinib shifoxonaga tushdim. Operatsiya qilishdi. 5 kun yotib ota uyimga bormoqchi edim. Erim: "Men uyimga borasan, onangnikida pishirib qo'yibdimi?" dedi. Oilam buzilmasin deb erim bilan jo'nadim. Meni jarrohlik stolidan kelganimga qaramay, erim kechasi xotinlik vazifamni bajarishimni buyurdi. Men unamadim. Chunki o'zimdan o'tganini o'zim bilardim. Og'riqlar o'z kuchini ko'rsatayotgan edi. Yana janjal, yana erimning xarxashalari boshlandi. "Siz ham inson-ku, ko'rib turib nega bunaqa qilyapsiz? Ozroq sabr qiling", dedim. "Sen aqlli bo'lib qoldingmi? Menga aql o'rgatadigan bo'lib qoldingmi?" deb bir shapaloq urdi. Ertasi kuni alamdan yig'lab ota uyimga bordim. Onamga aytib berdim. "Siqilma, qizim, hammasi o'tib ketadi. Ozroq sabr qil. Bir shapaloqqa ham qaytib kelasanmi? Odamlar ustimizdan kulmaydimi?" dedilar. Ertasi kuni meni olib borib qo'ydilar. Erimning kundan kunga mehri yo'qolib borardi. Men homilador bo'ldim. Kunlardan birida qayinsingillarim erim bog'ga ishga ketishdi. Men uyda qoldim. Ular qaytguncha ovqat qilib qo'yishim kerak edi. Bosh qorong'uligim og'ir kechardi. Yog' ovqat hidiga ko'nglim ko'tarilardi. Qaynonam ham qo'shni uyga chiqib ketdi. Uyda qaynotam ikkimiz qoldik. Qaynotam narvonda turib nimadir qoqayotgan edi, bolg'asi tushib ketdi. "Kelin, bolg'ani olib ber", dedi meni chaqirib. Bolg'ani uzatdim. Qaynotam bolg'ani olish o'rniga bilagimdan ushladi. "Nima qilyapsiz, dadajon? Aqlingizni yedingizmi?" dedim hayajondan qotib. Menga ayyorona kulib bolg'ani oldi. A'zoyi badanim qo'rquvdan titrab ketgandi. O'sha voqeani qo'rqishdanmi bilmadim, erimga aytmadim. Ertasi kuni qaynotam yana bolalarini ishga jo'natdi. Hatto qaynonamni ham. Oshxonada og'zi burnimni bog'lab ovqat qilayotganimda kirib keldi. Qo'rquv zo'ridan qo'limga pichoq oldim. Yaqinlashsang o'ldiraman dedim titrab. U orqaga tisarildi-da gapirdi. Qayinsingillaringni, qaynonangni qiliqlarini ko'rib turibsan, hatto eringni ham. Agar aytganimni qilsang, mana shu uyda malika bo'lasan. Osh noningizni qilib, choyingizni oldingizga qo'yib turibman-ku dedim. Men boshqa narsani aytyapman dedi bezbetlarcha. Iflos ekansiz, chiqing bu yerdan dedim. O'zing bilasan, yana bir o'ylab ko'r dedi-da chiqib ketdi. O'sha kuni onamning uyida yana yig'lab bordim. Bo'lgan voqealarni aytib berdim. Onam yig'lab yubordilar. Sho'rlik qizim, uyimiz kuyibdi-ku, qaynotang yomon odam ekan-ku dedilar. Ertasi kuni qaynotam, qaynonam meni olib ketishga kelishdi. Dadam qaynotamni yoqasidan olib urmoqchi bo'ldi. Ajratib qo'yishdi. Sen iflos qizimga nima deding dedi dedilar. Dadam uni urmoqchi bo'lib. Qaynotam yig'laguday gapirdi. Qanday odamsizlar? Tuhmat qilishga boshqa bahona topilmadimi? Men kelinimga shunday deymanmi? O'g'limning xotiniga-ya. Qaynotamning rolga kirganiga shokka tushgandim. Tilim aylanmasdi. Qaynotam xayolimda Alovuddin shamchirog'ining jiniga o'xshardi go'yo. Tavba tavba. Hozir ota-onam oldida yig'lab gapirishi menga qimmatga tushgandi. Mayli, ota sifatida chidayman. Qizim, bunaqa tuhmatingni endi qilma. Bo'lajak nabiram otasiz qolmasin. Qiyomatda nima deb javob beraman? Alloh oldida dedi menga termulib. Xullas, ota-onam menga ishonmay yana jo'natib yuborishdi. Ertalab choy ichilib yana hamma ishga jo'nadi. Men yana uyda yolg'iz, bir soatlar o'tmasi qaynotam kirib keldi-da menga tirjaydi. Baribir bo'ynimga qo'ya olmaysan. Shartimga rozimisan dedi. Oyoq qo'llarim bo'shashib ketdi. Tokchaga yugurdim. U yerda pichoq borligini bilardim. Yo'qol, ket, iflos, o'ldiraman seni. Teginsang menga dedim. Pichoqni dastasini mahkam qisgancha. U chiqib ketdi. Uyda yolg'iz qolishdan qo'rqib qoldim. Homilador bo'lsam ham ishga chiqaman deb turib oldim. Dashtga ishlay boshladim. Kech kelardim, charchab qolardim. Kechki ovqat tayyorlash mening zimmamda edi. Ovqatni qilib, yo yerdim, yo yo'q uxlab qolardim. Kechasi erning turtkilashi kimga yoqadi deysiz. Otasini qiliqlarini aytsam, erim menga yopishib ketdi. Tuhmat qilyapsan. Seni tarbiya qilgan onangni deb so'kindi. O'rtada men qip-qizil yolg'onchiga aylandim. Dardimni eshituvchi inson qolmagan dunyoda birgina zotdan bo'lak. Namozni o'rgandim, Allohimga oshno tutindim. Joy namozda undan madad so'rardim. Meni qaynotam bilan yolg'iz qoldirmaslikni so'rardim. Chunki ahyon-ahyonda qaynotamning boshqacha qiliqlari chiqa boshladi. Bu yog'ini aytsam yuragim dosh bermaydi. Qo'limda pichoqni tutib oldimga kelishini yo'l qo'ymasdim xolos. Bolam tug'ildi. O'zimcha o'yladim, endi do'zaxiy qaynotam o'z qiliqlarini, yomon niyatli fikrlarini yo'qotardi deb. Erimni menga mehri oshar deb o'ylagandim. Afsus, adashgan ekanman. Bukrini go'r to'g'rilaydi degan naql bejiz emas ekan. Bir kuni qaynotam qo'limga xat tutdi. O'qib qaytib berasan dedi-da chiqib ketdi. Doim yonida pichoq yurgani uchun yaqinlasha olmaganligidan endi xat bergandi. Kechirim xatimikan deb o'qidim. Ey Alloh, o'zing saqlagin. Bu xat 18 yoshli yigitning ishqiy maktubiga o'xshardi. Bir tomondan asabim buzilgan bo'lsa, ham ikkinchi tomondan xursand edim. Chunki menga ishonmayotgan qavmi qarindosh, ota-onam uchun ko'rga hassa bergandek edi bu xat. Bir amallab ko'chaga chiqdim va uyga jo'nadim. Xatni uydagilarimga ko'rsatdim. Endi ular ishonishar deb o'ylagandim. Adashgan ekanman. Ertasiga kelgan qaynotam yana tan olmadi el oldida. Sabr kosam to'lib borardi. O'lim to'shagida yotgan buvijonimning oldilariga borib, hamma gapni aytdim. Buvim dadamni yonlariga chaqirib, "O'g'lim, agar qizingni qaynotasini gapiga ishonib, o'sha dargohga qaytarsang, bergan sutimga noroziman" dedilar. Shu gap bilan uyimda qoldim. Dadam ham keyinchalik menga ishondilar-u, ammo o'g'limni it bolasi qurbonlikka yaramas deb uyda ancha vaqt olib kelishimga yo'l qo'ymadilar. Bolamga qayinsingillarim qaramagani uchun bechora kasal bo'lib shifoxonaga tushib qolibdi. Dadamga oh-zor qilib amallab ko'ndirdim. O'g'limni bag'rimga oldim. Akamning xotini ham odamsimonlarga mansub emasdi. Goh meni jerkirdi, goh bolamni. Erkaligim o'sha xonadon farzandi ekanligimni unutdim. Xuddi kelgindiga o'xshab qolgandim. Biror narsa gapirmoqchi bo'lsam, dadam ham urushadigan odat chiqardilar. O'zimni o'ldirgim kelardi.